Dost qidirmang, dost izlash shart emas. Duch kelgan odam dost bo'lib ketaveradi. Chunki sizda nimadir borda, manfaat bor, u uchun nimadir bor, umidi bor. Keyinchi qani o'sha do'stlarni qaysi biri atrofimizda qoldi? Qani? Lavozimdan ketgandan keyin, pullar kelishi to'xtagandan keyin nechtasi qoldi atrofimizda birodarlar? Nechtasi qoldi? Qani ular? Telefon qilsa ko'tarmasa, ko'rib ko'rmaganga olsa, kecha eshigimiz oldida zor edi biz bilan bir marta o'tirib bir marta gaplashib olishlikka. Ota-onamizdan boshqa kim qoldi? Men shunday insonlarni ko'rdim. Hammasi boy, ishbilarmon, pul ko'p, ulfatlar endi hamma joyda ulfat. Shundaylarni ko'rdimki, bitta noxush xabar bo'lib, "Ey, eshitdilaringmi? Palonchini olib kirib qo'yibdi ana yerga." desa o'sha eshitgan do'stlar hammasi o'sha olib kirib qo'yilgan do'stini kontaktdan o'chirganlarni ko'rdim.